Ada. Mana noto'g'ri tushunibsiz. Nima ovqat qiluvdingiz? Yo'q, bora qol. Sirojiddin, san uyingga bor. Oying o'zi ovqat beradi. Ovqat yesam yegim keldi. Yo'q, bora qol. Uyingda yeysan. Keyingi hafta yana umraga ketayotgan ekansiz. Xudo xohlasa. Har yili borasiz. Sizga ham nasib qilsin qo'shni. Bizani ham duo qilib qo'yarsiz. Sizga rosa havosim keladi. Xudo xohlasa. Ada. Ada, qo'shnimiz menga ovqat bermadilar. Ha, uyga kir bolam, oying qilib beradi ovqat. Yo'q, o'shalarni ovqatdan yegim kelyapti. Ular ham biz uyga kirib ovqatlanishadi-ku. Ha, yurchi, nima ovqat ekan? Xo'p, chiqinglar. Qo'shni. Ha, yur. Ha, qo'shni. Labbay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Ha, qo'shni. O'g'limdan bir kosa ovqatingizni qizg'anibsiz. Sen nima ovqat qiluvdingiz? Aytsangiz o'zim qo'shib berardim. Qo'shni, mani noto'g'ri tushunibsiz. Bolalarim 3 kundan buyon och yurishgan edi. Ertalab qarasam, bitta tovug'imiz o'lib yotgan ekan. Majbur bo'ldim. O'shandan bolalarimga ovqat pishirib berdim. Bolalarimga halol, sizni bolangizga harom debman. O'zim Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr. Kechirmang, sizni noto'g'ri tushundim. Qo'shnim bo'lib turib, sharoitingizdan xabarim yo'q ekan. Shuni oling. Bolalaringizga ishlatasiz. Duo qilib qo'ying. Rahmat. Baraka toping. Umrani savobi qo'shnimnikida ekan. Bilmay yurgan ekanman.